Assalomu alaykum. Xayrli kun. Panik atakı nima? Nima degani bu? Vahima kasalligi. Nimaga u bizda uchraydi? Uni asoslari nima? Va biz qaysi mutaxassisga murojaat qilishimiz kerak bu borasida? Hozir ushbu savollarga javob beramiz. Agar haqiqatda sizda vahimali, ya'ni biz xalq tilida nima deyiladi, vasvasa kasalligi sizni qiynayotgan bo'lsa, psixologik tomondan qanaqa yechimlarni bera olamiz? Sizga taqdim qilamiz. Birinchi navbatda vahima kasalligi bu nima, qanaqa ko'rinishda bo'ladi, uni yechimlari qanaqa? Va kimga murojaat qilsa, yana ham ko'proq natijani olamiz. Chunki vahima kasalligi bilan psixolog ham, psixoterapevt ham, psixiatr ham ishlaydi. Qaysi holatlarda kimga murojaat qilish kerak? Agar bu videoni ko'rayotganingizda sizda vahima boshlanayotgan bo'lsa, o'tirib oling. Iloji bo'lsa, suv ichib oling, iliq suv va ko'rishda davom eting. Birinchi navbatda his qilingki, vahima kasalligi bu o'z-o'zidan bir kunda, bir soatda yoki bir oyda shakllangan voqea, hodisa, jarayonning yakuni emas. Men davom etaman, bilsangiz, har qanday tanadagi holat bu bizning qaysidir holatimizning yakuni qismi o'zi, bu yakun o'zi. Siz ko'rayotgan jarayon yakun ko'rayotgan bo'lasiz. Vahima kasalligini yuzaga keltiradigan omillar juda ham ko'p. Men doim aytaman, har bitta kasallikning asosida, agar kasallik bitta bo'lsa-da, lekin unga olib keladigan sabablar millionta bo'ladi. Uni siz mijoz bilan ishlar ekansiz, o'sha holatda aniqlay olish imkonining koeffitsenti yuqori bo'ladi. Ungacha siz taxminiy holatlarda bilasiz buni. Misol uchun, panika, ya'ni vahima kasalligini yuzaga keltiradigan men amaliyotimdagi bitta holat. Biz yoshligimizda bizni aynan ota-onalarimiz, bog'cha opamiz yoki hokazo bizdan yosh katta insonlar bizni boshqarish oson bo'lishi uchun bizda tarbiyani zo'r usuli, qo'shtirnoq ichidagi zo'r usuli qo'shtirnoq ichidagi zo'r usulidan foydalanishadi. Bu nima? Qo'rqitishadi. Ana hozir bir nima keldi, seni yeb qo'yadi, seni olib ketadi. Gapimiz aytganimizni qilmasang, seni olib ketadi, biz ko'rmaymiz. Va hokazo nimadirlar deb yoki qoraxonaga qamab qo'yib, seni sichqon yeb ketadi, seni ilon chaqib oladi. Kechqurun uxlaganingda ajaling tagidan qora qo'l kelib seni bug'ib qo'yadi. Agar biz aytganimizni qilmasang degan, ya'ni u hammada har xil holatlar bo'yicha bolani boshqarishni xohlaymiz. Bu juda ham noto'g'ri so'z. Juda. Men doim tarbiyada bolani urib tarbiyalash, qo'rqitib tarbiyalash fikridan juda ham yiroqman. Tavsiya qilmayman. Aynan bolani qo'rqitganingizda uni oy ostida demayman. Shu holatni qilmasam, daje mani yonimda onam bo'lsa ham, mani yonimda dadam bo'lsa ham, daje mani yonimda buvim bo'lsa ham, ko'proq kimni yaxshi ko'rsa, meni hech kim qutqara olmas ekan, meni sheral uni anaqa olib ketar ekan. O'sha qanaqadir qo'rqinchli obraz meni olib ketar ekan degan holatda yashaydi va bu yillar davomida davom etadi. Bora-bora bu har bitta holatda siz bolani boshqarmoqchi bo'lganingizda bu holat takrorlanadi. Voy, kim turmasa hozir olib ketadi seni. Bolada avtomatik tarzda men himoyasizman. Meni har qanaqasiga olib ketishi mumkin, meni yo'qotishi mumkin. Men tirik qolishni xohlayman, men yashashni xohlayman kabi ustanovkalar ong ostida joylashishni boshlaydi. Va qarabsizki, yillar o'tgandan keyin siz ya'ni yosh paytingizda yosh payt derken qaysi yosh men nazarda tutyapman? Balog'atga yetguncha yoki turmushga chiqquncha sizda bu asoslarini ko'rmaysiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin organizmda qaysidir stress holati buni uyg'otadi va boshlanadi. Sizda nima boshlanadi? Vahima kasalligida sizni nima bezovta qiladi? Birinchi navbatda nafasi yetishmovchiligi, yurakning tez urishi, kaftlarning terlashi, ko'z qorachig'ini kengayishi, nafas bo'g'ilishi, o'pkadagi tez-tez harakatlar, qo'l qaltirashi, inson o'zini qo'yarga joy topmasligi, dunyoga sig'may ketilishi, bo'g'ilishi kuzatilinadi.
Bazı bir holatlarda bu inson hushdan yo'qotishgacha olib keladi bu vaziyat. Bu nima natijasi? Bu o'sha afsuski siz bilan men buni hech qanaqa bir nima deydi, ta'sir yo'q deb hisoblagan jarayonni yakuni endi. Tasavvur qilyapsizmi? Siz bolangizda hech nima qilmaydi degan bittagina holat uni kelajakda muhim kasalligi bilan og'rishiga va eng achinarli joyi bu unda uzoq davom etishiga va inson bundan qiynalishiga olib keladi. To'g'ri, bu juda ham haqiqatda insonni yaxshigina qiynab qo'yadi. Chunki amaliyotda ko'rganimizda biz pristuplarni aynan pristup paytida ishlaganimizda, ya'ni qo'zg'alish paytida ishlaganimizda ko'rganmiz. Haqiqatda qo'rqinchli. Lekin bundan chiqish imkoni bor. Agar sizda pristuplar jismdagi o'zgarishlar, misol uchun hushni yo'qotish, o'zingizni boshqara olmaslik yoki nafas yetishmovchiligini o'ta kuchli darajasi bilan kechayotgan bo'lsa, albatta so'zsiz siz psixoterapevtga murojaat qiling. Chunki psixoterapevt sizdan, psixologdan farqli ravishda u sizga meditsina tomonidan dorilarni yoza oladi, chunki bu borasida u o'qigan oliy ma'lumotga ega. Psixoterapevt sizga tibbiy tomondan dorilarni yoza oladi. Lekin yana bir shu bilan birga sizda boshqa variant ham bor. Agar sizdagi pristuplar normal darajada, to'g'ri tanada, jismda qandaydir o'zgarishlar bo'lsa-yu, buni qanaqadir preparatlar yordamida jismga yordam berish imkoni bo'lsa, siz psixolog bilan ishlash bilan birgalikda murojaat qilishingiz kerak bo'ladi, nevropatologga. Aynan nevropatolog sizdagi jismingizdagi o'zgarishlarni kuzatib boradi, psixolog esa sizni hissiy jarayonlaringizni sizga tushuntirib, sizni o'zingizni isloq qilishingizga yordam beradi. Ikkita mutaxassis. Agar psixologga murojaat qilsangiz, albatta nevropatolog bilan birgalikda kompleks terapiya bo'lsa, agar yo'q, men bitta psixoterapevt o'ziga murojaat qilaman desangiz, bu ham to'g'ri qaror. Qachon psixiatrga murojaat qilinadi? Qachon bu jarayon tizgin izdan chiqib, inson deyarli siz hech qaysi so'zingiz bilan tinchlana olmasdan, sizni eshitishga toqati bo'lmasa, yana ham yaxshiroq bo'lib psixiatrga murojaat qilish uchun faqatgina sizni taningiz orqali, jismingiz orqali sizni tinchlantirish mumkin. Va qanchadir muddatli jarayondan keyin siz kimnidir eshita olish imkoni sizda qaytgandan keyin, funksiyasi sizda uchun tiklangandan keyin mumkin bo'ladi yoki psixolog yoki psixoterapevt bilan ishlash. Lekin tanadagi o'zgarishlarni siz shunchaki psixolog bilan bartaraf qilishingiz uchun ozgina tor fikrlashimiz kerak bo'ladi bu bora. Nega? Psixolog jismingiz ustida qaror bera olmaydi. Jismingizdagi kasallikni ildizini psixologik tomondan yechim bera oladi, lekin sizga dorini yoza olmaydi. Va shu sababli misol uchun men agar homiladorlikka tayyorlash borasida ishlayotgan bo'lsam, men davom etaman, ginekologga borasiz, lekin parallel ishlaysiz, ya'ni kompleks terapiya. Ginekolog siz ruhiyatingiz bilan, ya'ni sizdagi hissiyotlar bilan ishlamaydi, u sizga jismingizga yordam beradi. Psixolog sizga jismingiz borasida fikr bildira olmaydi, lekin eng zo'r joyi biz kasalliklar orqali sizdagi jarayonni yana ham ko'proq analiz qila olamiz, tahlil qila olamiz. Bu bizda psixosomatika bo'limi o'rganadi. Bu borada o'tgan yili va malaka oshirganini bir yil oldin juda chuqur tarzda, alhamdulillah, natijalarimiz juda ajoyib. Aynan psixosomatika orqali biz insonlarda kasalliklar orqali undagi ketayotgan psixologik jarayonni diagnozini qo'ya olamiz. Bu bizga juda yordam beradi. Va shu sababli men davom etaman. Sizda qanaqa diagnoz qo'yildi? Mutaxassis sizga nima dedi? Bu jarayonni men doim so'rayman. Bu qanaqadir sizga dorini yozib berish uchun emas. Bu men tomonidan, aynan psixolog tomonidan sizga qanaqa yordam bera olishimni yana ham to'g'riroq tahlil qila olish, analiz qila olish uchun. Bu tushunarli bo'ldi. Demak, vahima holatida siz oldin o'zingizga to'g'ri qaror bera olishingiz kerak. Sizga kimlar yordam bera oladi? Qanaqasiga yordam bera oladi? Va keyingi etap o'zingiz u sharoitida bu holatdan qanaqa chiqa olasiz? Birinchi navbatda nafas mashqi bilan. Nafas mashqi qanaqa bajariladi? Iloj bo'lsa kislorod to'liq ta'minlangan joyda burundan nafas olish, og'izdan chiqarish orqali nafas mashqi bilan. Nafas mashqi orqali tanani tinchlantirishga erishish. Albatta nafas mashqlarining juda turli shakllari mavjud. Buni biz mijoz holatiga qarab belgilaymiz odatda, lekin siz quyidagini qilsangiz inshaalloh sizga yordam beradi.
Şu bu arada sizge yana eslatib o'taman. İnşallah ertaga biz Azon kafeda uchrashuvimiz. Jonli trening aynan o'zidagi jarayonlarni psixologik yechimini mutaxassis bilan birga jonli uchrashib, yana hamki chiroyli dasturxon ustida, chiroyli atmosferada, chiroyli energetik hududda olib borish xohlaganlarni Azon kafega albatta taklif qilaman. Joy juda kam qoldi. Çünkü biz chegaralangan auditoriya bilan olib borish niyat qildik. Keyingisi barokatli 20 kun dushanbadan barokatli 20 kun 5-chi patobimiz inshaalloh boshlanadi start. Shu bilan birga bizda yana ikkita loyihamiz startdi. Men ona bo'laman kursi va men turmush o'rtog'im o'stira olamanmi treningga. Ular ham startdi. Bizni guruhimiz yig'ilish bilan men hammasiga start beraman. Sizning darslarimizni ko'rishdan, sizga yordam berishdan mamnun bo'laman. Agar tavsiyalarimiz sizga qanaqadir yordam berayotgan bo'lsa, fikringizni qoldiring. Bu bizni juda ham motivatsiya beradi bizga, bizni ruhlantiradi. Keyingi videolarni yozishimizga, sizga qanday yordam berishimiz mumkinligi borasida xulosa qilishimizga yordam beradi. O'zingiz ehtiyot qiling. Vaqtingizga rozi bo'ling.